O'zbekiston xalq artisti Po'lat Said Xosimov og'ir ahvolda shifoxonaga tushib qoldi. Avvalroq joriy yilning 15-yanvar kuni O'zbekiston xalq artisti Po'lat Said Xosimovning Farg'onada to'satdan tobi qochib shifoxonaga tushgani, so'ng Respublika shoshilinch tibbiy yordami ilmiy markaziga olib kelingani haqida xabarlar tarqalgandi. Ma'lumotlarga qaraganda, aktyor Po'lat Said Xosimov kecha 16-yanvar kuni Respublika shoshilinch tibbiy yordami ilmiy markazi bosh direktori professor Abdulhakim Hojiboyev boshchiligidagi shifokorlar tomonidan operatsiya qilingan. Jarrohlik amaliyoti 6 soat davom etgan. So'nggi ma'lumotlarga qaraganda, aktyor shifoxonaning jonlantirish bo'limida qolmoqda. Shifokorlar uning ahvoli og'irligini aytgan. Bu aktyorni tezda sog'ayib ketishini va uzoq umr ko'rishini tilab qolamiz.